shunaqa davlat yordam bermagan, men shunaqa yashab yurishga majbur bo'lib yurardim. Sharoitim yo'q, to'g'risi ham yo'q edi. Imkonim ham yo'q edi bu narsaga. Umidimiz so'nganida bu hayotda boshqa imkoni yo'qmi degan darajaga yetib bo'lganmiz. Prezidentimizga rahmat mana shunday mablag'ni ajratganligiga. Mana akam ham hayotga qaytdi. Men ham sog'lomman. Operatsiya bo'ladi desa, qanday pul yetkazamiz? Endi meni bolam ketdi degan xayolga qadar bo'ldim. 52 kiraman deb o'ylamagan edi unimda. Hozir to'g'ish kun mana 60 dan oshibdi. Dard forog bo'lgan o'zbek ayoli sifatida prezidentimizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman. Yaqin tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, 2017-yilgacha son suyakka endoprotez qo'yish amaliyoti davlat tomonidan amalga oshirilmagan. Bemorlar xorijga borib davolanishga majbur edi. Men 2017-yil va bugungi kundagi taqqoslash imkoniyati bor bo'lgan raqamlarni hozir aytib o'tmoqchiman. 2017-yildagi fuqarolar qabulida o'sha endoprotez masalasida murojaat qilgan bemorlarga hech qanday yordam bera olmaganmiz va umuman sizni oyog'ingizni operatsiya qilish imkoniyatimiz yo'q, biz sizga hassa qo'ltiq tayoq olib beramiz degan va'dalarni berardik. 2017-yilda O'zbekistonda endoprotez davlat tomonidan ta'minlanmas edi, u bemorni o'zining hisobiga sotib olinishi kerak edi. Endoprotezni o'rnatish amaliyotini bajarish imkoniyati O'zbekistonda yo'q edi, hatto mutaxassislarimiz ham yo'q edi bu borada va chet elga chiqish, ko'proq Hindistonga chiqib bu amaliyotni bajarish kerakligi to'g'risida zarurat bor edi. Va biz yuzlab murojaatchilarga bu borada hech qanday yordam bera olmasligimizni aytardik. Bugungi kunga kelib, biz yiliga 2000 dan ziyod ana shunday ortopedik va travmatologik amaliyotlarni, yuqori texnologiyali amaliyotlarni bajarish imkoniyatiga egamiz. Bular nafaqat travmatologiya markazida, balki barcha hududlarda bugungi kunda 15 turdan ziyod yuqori texnologik ortopedik amaliyotlarni bajara olamiz va bular 14 ta hududda amalga oshiriladi. Bir necha tumanlarda ham bunday amaliyotlar bajarilyapti. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qiluvchi Husan Mirziyotov uzoq yillar davomida ikki tomonlama displastik koksartrozdan aziyat chekar edi. Ammo endoprotez qo'yishga moddiy tomondan imkoniyat yo'q. Tunni tonga ulab uxlolmasdan og'riqdan dod solardim deb eslaydi u ortda qolgan kunlarini eslab. Davlat uning dardiga oro kirdi. Bemorning o'ng oyog'iga Germaniyadan olib kelingan endoprotez o'rnatildi. O'zim qo'yganimda 35 million 36 million so'm gap shunaqa qo'ylar ekan. Unaqa imkoniyatim yo'q edi. O'shaning uchun 10 yildan oshib yurdim deyim. Boshqa og'ir bo'lib yurardim 10 yil davomida. Chidab yashashga majbur bo'ldim. Shunaqa davlat yordam bermagan, men shunaqa yashab yurishga majbur bo'lib yurardim. Ancha yaxshiman, uyqularim ham yaxshi. Jo, xursandman. Davlatimizdan juda ham minnatdorman. Samarqandlik Shahriya G'aniyevaning oyoqlaridagi og'riq yildan yilga kuchayib borardi. Shifokorlar unga ikki tomonlama displastik koksartoz tashxisini qo'yishdi. Davlatning imtiyozli yo'llanmasi asosida 2019-yil may oyida bemorning bir oyog'i, 2022-yil esa ikkinchi oyog'iga endoprotez qo'yildi. Yura olmay qolar edim. Salgina balandroq joydan yursam agar shunchalarga ham og'riq berar edi. O'tirib qolardim, yura olmay qolardim-da. Operatsiya qilish uchun 50 million pul kerak degan edi. Lekin uncha pul bizarda yo'q edi. 2022-yil prezidentimizni qarorlari bilan yordam berildi. Dekabr oyida doktorlar o'zlari chaqirishib, operatsiya qildirishdi. Shu pul o'tkazilgan ekan davlat tomonidan. Hozir juda ham yaxshi, og'riqlarim qolgan. O'zim mana bemalol yurolyapman. Imtiyozlardan foydalandik. Dard forog bo'lgan o'zbek ayoli sifatida prezidentimizga cheksiz minnatdorchilik bildiraman.
Davlat mushkulini oson qilgan fuqarolar juda ko'p. 4 farzandning onasi Nafisa Mamatova ham shunday kasallikdan qiynalar edi. Lekin imkoniyati yo'qligi uchun davolanishni o'ylab ko'rmadi. Ro'zg'or tashvishlari bilan yelib yugurib yuraverdi. Oxir oqibat yura olmaydigan bo'lib qoldi. Ikkinchi guruh nogironi sifatida moddiy yordam olib turardi. Kech kutilmaganda shifokorlar unga order berilganini aytdi. Bemorga endoprotez qo'yilib, sog'lomlar safiga qaytdi. Sharoitim yo'q. To'g'risi ham yo'q edi. İmkanım ham yo'q edi bu narsaga. Davlatimiz menga shu mablag'da ajratib berdilar. Bepul operatsiya qilishdilar. Shu narsa bo'lishini hech qachon tasavvur qilmaganman. Shu bu narsani eshitib shunchalik xursand bo'lganman, o'ylan bilaman, menga shunchalik yordam bo'lyapti deb Xudoga shukr qilganman. Hozir ahvolim yaxshi, og'riqlari yo'q. Kechalari tinch yotib, tinch turib yuribman. Yuqori texnologiyali amaliyotlarni bajarishda tibbiy sug'urtaga o'tishdagi birinchi qadamimizni muvaffaqiyatlaridan birini aytmoqchiman. Bugun bemor agar yuqori texnologiyali amaliyotni bajarish bo'yicha murojaat qilsa, bu murojaatni amalga oshirish uchun barcha imkoniyatlar bor. Bugunga kelib biz ana shunday sug'urta fondi orqali 200 turdagi amaliyotni biz markazlarda bu juda yuqori texnologiyali amaliyotlar, xuddi shunday yuqori texnologiyali lekin hududlarda bajarish imkoniyati bo'lgan 370 ta turdagi amaliyotlar viloyatlarda va 150 ta turdagi yuqori texnologiyali amaliyotlar tumanlarda bajarilyapti. Bu amaliyotlarni bajarishdagi eng zo'r natija bu bunday mutaxassislarimizni mamlakatimizda yetishib chiqqani bu eng katta yutuqlardan biri deb o'ylayman va bu amaliyotni bajarish uchun sharoitlar yaratilgani ham bu ham bitta katta yutug'imiz. Bugungi kunda nafaqat son suyakka endoprotez qo'yish amaliyoti, balki buyrak, jigar, hatto yurak transplantatsiyasi operatsiyalari muvaffaqiyatli amalga oshirilyapti. Qonarlisi bir yilda 75 mingdan ortiq ana shunday yuqori texnologik amaliyotlar o'zimizda o'tkazilyapti. Bir yil oldin jigar serozi kasalligi bilan kasallandim, ancha davolandim. Oxiri doktorlar davolash yo'li transplantatsiya deyildi. Jigar almashtirish operatsiyasini o'tkazsangiz yaxshi bo'ladi, natijalar yaxshi bo'ladi degan aliglar berdi. Faqat bittaligini bilmasdik biz. Masalan, transplantatsiya O'zbekistonda faqat Hindistonda deb eshitganmiz. Uncha imkoniyatimiz bo'lmadi. Umidimiz so'nganida bu hayotda boshqa imkoni yo'qmi degan darajaga yetib bo'lganmiz. Taslim bo'lar ekansiz. 30 ming AQSh dollari aytishdi. Lekin akamda unaqa mablag' yo'q edi. Ming qarindoshlar o'rtaga yig'ilganda ham u mablag'ni biz to'pla olmasdik-da. Keyin kunlar o'tardi, akam kundan-kunga so'nib boraverdi. Sog'lig'i yomonlashib, ahvoli og'irlashaverdi. Akam uje umidini uzgan edi. Bir kun yana ko'rishga borganimizda nima bo'lsa bo'ldi, qolgani peshonamdan dedi. Bora olmaymiz yoqa. Undan dedi, farzandlarimga yaxshi uy qurib hayolim bilan baxtli yashasin dedi. Menga nima bo'lsa bo'ldi dedi. Keyin yo'q, unaqa qilmang dedi. Shuni o'rtasida vazirlikdan odam kelib qoldi. Umidingni cho'ktirma. Prezidentimiz sizga o'xshagan bemorlarga bepul yordam berishga mablag' ajratdi dedi. Siz dedi, bunaqa o'tirmang dedi. Ertaga soat 8 da dedi, shu virusologiyada bo'lishingiz shart dedi. Keldik. Analizlar topshirishga buyurdi. Keyin shu yerda ham akam savol beryapti. Biz analizlar topshirganimiz bilan bizda bunaqa mablag' yo'q. Chet elda shuncha ketar ekan, sizlarda qancha mablag' ketadi deb ularga savol berdi. Shunda aytdi, mablag' ajratgan davlat tomonidan. Shunday tekin operatsiya qilamiz dedi. Akamga sal xursandchilik kirdi, analizlarni topshirdik. Operatsiyaga kirib ketdik. Prezidentimizga rahmat mana shunday mablag'ni ajratganligiga. Mana akam ham hayotga qaytdi. Men ham sog'lomman. 2016-yil menida og'riq paydo bo'lib qoldi. Tekshirtirsak, jigarda sirroz bor dedi. Bolnisaga og'ir yotqizdik, aytdi davolanib chiqdi. Har yili 6 oyda davolanib yurdi. 2021-yil keyin og'irlashib qoldi. Prezidentimizning qarorlari bilan Alloh shukr, mana operatsiyasi yaxshi o'tdi. Respublikada shu kasallarda ham mana davolanyapti, operatsiya qilinyapti. Hamma narsa mana davlat tomonidan bo'ldi. Hech qanday muammo bo'lgani yo'q. Chet davlatiga borib operatsiya qilish uchun imkoniyatimiz yetarli emas edi. O'zimizni davlat yordam berib, o'zimizni respublikamizda shu operatsiya qilish yo'lga qo'yilganligi uchun mana hamma sharoit, hamma yo'q, kammas davlat tomonidan ancha qulayliklar bo'lib, yordam bo'lib operatsiyani o'tkazdik. Shunaqa
şaroitlar, mesela devletimizde insonga yetib bor. Kasallarga mesela g'amxo'rlik borligidan xursandman. Shuncha rahmat prezidentimizga. Operatsiya bo'ladi desa, qanday pul yetkazamiz? Endi meni bolam ketdi degan xayolga bordim. Ado bo'ldim. Ming marta shukr. Prezidentimiz shunchalik sharoit yaratganki, mana bular emin-erkin borib davolanib, shu imtiyozlar bo'lmasa meni bolam bag'rimga qaytishi dargumon edi. Menga o'xshagan bemorlarga shunchalik yordam berilyapti. Qayta hayotga qaytdim. Hammasi uchun rahmat deyman. O'tgan har bir kunimga shukrona qilib yashayman. Haqiqatan ham keyingi yillarda tibbiyot xalqqa yaqinlashdi. Bugungi kunda eng olis hududlarda ham murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazilyapti. Buxoro viloyati Vobkent tumanidagi markaziy shifoxonada birinchi marta buyrak ko'chirib o'tkazish amalga oshirildi. Endigina 27 yoshni qarshilagan Husanboy Rahmonaliyevga buyrak yetishmovchiligi tashxisi qo'yildi. Avvaliga xorijda davolanishi rejalashtirilgan edi. Biroq donor bilan xorijda borib davolanishga katta pul talab qiladi. Shu ikki buyrak surunkali gramnefrit kasalligi bilan birinchi Namanganda yotganman. To'satdan bo'lib qolganman. O'zimizni Buxoro viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazida gemodializ, ya'ni sun'iy buyrak apparatida muolaja oldim 10 oy. Menga dadam donor bo'lib, ikkinchi marta hayotga qaytganday bo'ldim. Prezidentimizga katta rahmat aytamiz. Shu kishining tashabbuslari bilan inson qadriga berayotgan e'tiborlari sabab shunchalik xalqimizga yordam qilyaptilar. Hozir uzoq yaqin tumanlarga borib, shunaqa qiyin operatsiyalar o'tkazilyapti. So'nggi yillarda yurtimizning barcha hududlarida yurak nuqsonlarini jarrohligi amaliyotlarini bajarish o'zlashtirildi. Birgina 2022 yilning o'zida Xorazm, Qashqadaryo, Samarqand, Jizzax viloyatlarida 40 turdan ortiq yuqori texnologik murakkab muolajalar yo'lga qo'yildi. Natijada ushbu hududlardan poytaxtga bemorlar murojaatlari soni 50%ga kamaydi. Ikkita hududda ilk bor transkateter orqali aorta qopqog'ini o'rnatish, onkologik kasalliklarda esa arteriyaning kimyoviy embolizatsiyasi, aorta anevrizmasiga stent graft o'rnatish amaliyotlari o'tkazildi. Har qanday yuqori texnologik amaliyotlar o'sha mamlakatning rivojlanishining yaxshi bir ko'rsatkichi. Yurak transplantatsiyasiga birinchi qadamni qo'yishimiz va buni amaliyotni bajara olishimiz ham O'zbekistonni xalqaro reytingda 50 pog'ona balonga ko'tarilish imkoniyatini berdi. Farg'onalik Sanobar Eshonova 19 yoshdan buyon surunkali yurak yetishmovchiligi bilan kurashadi. Uning hayotga bo'lgan muhabbati bu dardga taslim bo'lishga yo'l bermadi. 3 farzandni voyaga yetkazdi, uyli joyli qildi. Biroq kasallik uni to'shakka yotqizib qo'ydi. U operatsiyadan chiqa olmasam-chi deb qo'rqardi. Buning ustiga unda jarrohlik amaliyoti uchun katta mablag' ham yo'q edi. Unga davlat qo'l uzatdi. Sanobar Eshonova imtiyozli davolandi. Bugun farzandlari, nabiralari bag'rida davlatdan rozi bo'lib yashayapti. Nadam rahmatli 45 yoshda o'tgan bo'lsa-la 52 kiraman deb o'ylamagan edi unamda. Hozir to'g'ish kun mana 60dan oshyaptilar. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandik. Prezidentimizga ming rahmat. Shu darajada anaqa yordam beryapti. Qiynalgan oilalarga yugurib yuribdilar. Yurmayaptilar, yugurib yuribdilar. Biz operatsiyadan ham qo'rqdik. Bu darajada bo'ladi deb o'ylamadik-da, rostdan mana juda xursandmiz. Hammamiz xursandmiz. Agar davlat yordam bermaganda men kamida 65 million, 70 million deyishdi. Mablag' kerak bo'lgan edi. Lekin men bolalarimni o'qitib, hammasini hunarli qilgan uchun yolg'iz boshimga shuncha pul topib bera olmasdim. Medisinamiz rivojlangan ekan, ikkinchi hayotimni boshladi. Davlat yordami bilan hammasi, doktorlarimizning ilmi bilan, prezidentimiz qarori bilan mingdan ming rahmat aytaman. 2022 yildan ilk bor tug'ma yurak nuqsoni bo'lgan bolalarga davlat byudjetidan okluderlar xarid qilinishi boshlandi. Natijada Farg'onada 11 nafar, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Surxondaryo viloyatida 9 nafardan, Namanganda 6 nafar, Xorazm va Buxoroda 5 nafardan bemor o'g'il-qizlarga kardio-endovaskulyar jarrohlik yo'li bilan shunday moslamalar o'rnatildi. Bolalar milliy tibbiyot markazida esa og'ir asoratlari bo'lgan tug'ma yurak nuqsoni mavjud 170 nafar bolaga okluder qo'yildi. Men yana bitta raqam to'g'risida gapirmoqchiman. Bu tug'ma yurak nuqsonlari bilan tug'ilgan bolalarni biz 17 yilda faqatgina Vohidov nomli ilmiy amaliy markazda bajara olardik. Bugun biz 3000 ga yaqin bolalarimizga ana shu kasallik bo'yicha tug'ma yurak nuqsoni diagnozi qo'yilgan bolalarimizni yuqori texnologiyali amaliyot bajaryapmiz. Bu nafaqat markazda, balkim yana hududlardagi 8 ta markazlarda
to'liq amalga oshiriladi va bu amaliyotni bilasizmi, nafaqat chet eldagi vatandoshlarimizni qaytib kelgandan keyin biz o'zimizning mutaxassislarimizni chet elda o'qita oldik va yosh xirurglarimiz, yosh anesteziolog reanimatologlarimiz, yosh transfuziologlarimiz bunday murakkab amaliyotlarni jahon standartlariga mos ravishda bajarishyapti. Pokiza 2000-yil yurak parogi bilan tug'ildi. Bemorga vaqtida jarrohlik amaliyoti o'tkazilmasa, bu dard bilan uzoq yashay olmaydi deyishgan edi. Oilaning qo'li kaltalik qilib qizini vaqtida davolatishga imkon bo'lmadi. Bolaning ahvoli esa ulg'aygan sari og'irlashib boraverdi. U azoblarga ko'nib yashashga majbur bo'lgandi. Davlat rahbarining e'tibori va g'amxo'rligi bilan Pokiza bu darddan xalos bo'ldi. U bepul operatsiya qilindi va qayta tug'ilgandek bo'ldi. Oilaning 22 yillik orzusi amalga oshdi. Nevaram Pokiza şu hansı raydı pişkiraydı hiç taşkarlara çıkıp bir on matta bala bölüp oynagan yok balamla. Şu fakat öyü götüraydı, televizor köraydı. Hiç kayırga müracaatam kıranımız yok. Televizorda köp kıranma da kayırga şu noka operasyon besa şu rakı değil. Öşana kulak solaman. Prezidentimiz şu noka kasalaga etibor verinler, şu noka pul ajratinler. Davlat tam ondan bana şunca kança kança bize pul ajratik diyeceğine şunu husan bölüldüm yok. Yaxşı bir oy ötmezden subordik juda xursandman. Mana shunaqalarga shuncha imkon yaratdilar dash prezidentimiz yaxshi xalq parvar. Men minnatdorman. E'tiborlari menan mana shu qizim hayotga qayta kelgandek bo'ldi. Hayotdan to'yib, to'yib nafas olibdi. 2023 yılda ham prezidentimiz topshirig'i asosida og'ir kasalliklarga chalingan minglab bemorlarda murakkab operatsiyalarni o'tkazish uchun qariyb 90 milliard so'm ajratildi. Barchasi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning 18 yoshgacha bo'lgan farzandlari, ya'ni tug'ma yurak nuqsonidan aziyat chekayotgan 2000 nafar bola bepul davolanadi. Ular navbatsiz, imtiyozli yo'llanmasiz, eng malakali shifokorlar tomonidan yuqori texnologik operatsiyalar orqali og'ir darddan xalos etiladi. Bundan tashqari kattalarda ham tezkor operatsiyalar o'tkaziladi. E'tiborlisi, bu toifaga imtiyozli yo'llanmaga ega bemorlar kiritilmagan, negaki ularning davolanish sarf xarajatlari shundoq ham davlat tomonidan qoplanadi. Muolajalar davri tibbiyot muassasalari belgilab qo'yilgan. Ularni sog'lomlashtirishda muammolar yuzaga kelmaydi. Hozir moddiy imkoniyat cheklangan bemorlarda endoprotezlash, kardioxirurgik, urologik, endokrinologik va ichki a'zolarni ko'chirib o'tkazish kabi noyob va murakkab operatsiyalar o'tkazish boshlangan. Joyligida, o'sha yuragida nuqsoni borligini bilganmiz. Bepul mana operatsiya qilindi, bir so'm sarflamadim, sharoitlar nihoyatda yaxshi. Rostdan benihoya xursandman. Mana qizim operatsiyada yaxshi muvaffaqiyatli chiqdi. Joylida bilganmiz operatsiya bo'lishini. Shundan beri davolatib, doktor nazoratida yurardi. Shu prezidentimizga rahmat, shu yili biz ham operatsiya qildirdik. Operatsiya yaxshi o'tdi, doktorlarimiz ham yaxshi qarashdi. Albatta, yurtimiz tibbiyotidagi bunday ulkan o'zgarishlarni o'z ko'zi bilan ko'rgan, o'z tanasida his qilgan insonlar juda ko'p va ular shunchaki tibbiyot taraqqiyotidan naf ko'rgina qolmasdan, davlatning ham chinakam mehrini his qildi. Boshqacha aytganda, allaqaysi mamlakatda bajarilishi lozim bo'lgan murakkab jarrohlik o'z tumanida o'tkazilsa va buning uchun to'lanadigan mablag' davlat hisobidan qoplab berilsa, bunaqasi hech qachon bo'lmagan. Inson qadri uchun degan tamoyilning hayotimizdan tobora chuqur o'rin olayotgani ham shu bo'lsa kerak.